Qadim zamonda donishmandligi bilan yuksak obro' e'tibor qozongan bir kishi bor edi. U barchaga mehribon, to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi, hamdard va ham suhbat edi. Bir kuni donishmandning huzuriga suv sotuvchi g'amgin holda keldi. Uning mahsulligini ko'rgan donishmand: "Bolam, biror musibating bormi?" deb so'radi. "Yo'q, ammo qanday aytishni bilmay turibman," deb javob berdi suv sotuvchi. "Gapiraver, uyalma. Dardingni ayt," dedi donishmand kuyunib. "Kechirasiz," deb gap boshladi sotuvchi. "Ming xijolat ila. Sizning farzandingiz bugun 6-chi meshimni bigiz bilan teshdi. Bilasiz, faqir odamman. Nima qilishni bilmay qoldim. Yangisini olishga pulim ham qolmadi." Donishmand: "Xafa bo'lma bolam, bir chorasini topaman. Hozircha mana bu pulni olib, boshqa mesh sotib ol," dedi. "Ota, nega farzandim bunday ishga qo'l urdi?" degan savolning javobini o'ylab o'yiga yeta olmadi. Shundan so'ng ayoliga bo'lgan voqeani aytib berdi. "Qanday qilib o'g'limiz bu xunuk ishga qo'l urdi? Xatoimni hech o'ylab topa olmadim. Seni ham yaxshilab o'ylab ko'r," dedi. Oradan bir oz vaqt o'tib ayoli: "Esimga tushdi," dedi hayajonlanib. "O'g'limizga homilador bo'lganimda mehmonga borgan edim. Dasturxondagi apelsinga ko'zim tushib, juda ham yegim keldi. Biroq dasturxonga qo'l uzatishga tortindim. Katta yoshdagi qariya onaxonlarning homilador ayolning ko'ngli biror narsani tusaganda undan totib ko'rmasa, tug'ilajak farzandiga salbiy ta'sir ko'rsatadi," deyishgani yodimga tushdi. Bolamizga putur yetishidan qo'rqib, mezbondan suv so'radim. Suv olib kelishga chiqib ketganida, yoqamdagi to'g'nog'ichni olib, apelsinga tiqib yaladim." Donishmand: "Tez borib uy egasidan uzr so'ra," dedi. "Ularga nima deyman? Shu arzimagan ish uchun ham uzr so'rashim shartmi?" dedi ayoli e'tiroz bildirib. "Xonadon ahlidan rozilik so'ra. Farzandimiz 6 yoshga to'ldi. O'sha voqeadan 6 yil o'tib, to'g'nog'iching o'g'limiz qo'lida bigiz bo'ldi. Sening qilgan ishing davom etmoqda. Keyin kech bo'lmasin," dedi donishmand. "Qissadan hissa shuki, siz biror nojo'ya ish qilasizmi yoki biror yaxshi ish qilasizmi, bu ishingizning samarasini farzandingizning toleyida albatta ko'rasiz. Ishoning, albatta ko'rasiz."